Buxoro viloyati Jondor tumanining 2 mahallasini tuman markazi bilan bog'lovchi ko'prik 60 tonnalik yuk transportini ko'tara olmay qulab tushdi. Og'ir yuk avtotransportining orqa qismi Zarafshon daryosiga tushib ketganligi holati ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Mazkur ko'prik xizmatini o'tab bo'lgan 40 yildan ortiq bu davrga kelib juda oraliq qurilmalari, betonlari, plitalarida yoriqlar, sinishlar mavjud bo'lganligi sababli, keragidan ortiq yuk tushganligi sababli ko'prik balkalari singan va yuktash transport vositasi daryoga qulagan. Bugunda viloyat hududida 700 ta ko'prik mavjud. Xo'sh, ularning yuk ko'tarish holati qay darajada? Ichki xo'jalik avtomobil yo'llari hududidan o'tadi, obodonlashtirish balansidagi ko'priklar bo'lib, 700 dan ortiq mazkur ko'priklar mavjud. Ichki xo'jalik yo'llarida 90 ga yaqini joriy ta'mirlash holatida, 40 tasi avariya holatida. Sodir bo'lgan holatda jabrlanganlar bo'lmadi, ammo bu har safar ham xayrli yakunlanishiga kafolat yo'q. Mazkur hodisa sohaga daxldor mas'ullarni sergak tortib, vazifalarga chuqurroq yondashgan holda bunday favqulodda holatlarni oldini olishlarga turtki bo'ldi degan umiddamiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.